Yo, what's up? Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan man Kenzo. Shu videorolikda biz bundoq bir qarasam, kanalga просто выживание yo'q ekan. Shu uchun просто выживание qilib Ender Dragonni yo'q qilishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam, let's go! Xo'p, biza болото da spawn bo'ldik. Xo'p, bu yoqdan ketish kerak sekin. Yo'q, ну daraxt chopib olish kerak hozir. Daraxt sekin chopamiz. Bitta, ikkita, uchta, qani. Bu video типа 16 minutlik bo'lsa, manimcha yetib qoladi. Xo'p, bularni ham olamiz. Xo'p. Tezroq, tezroq, tezroq. Pachoq. Mayli. Xo'p, bitta ana bu taxtalardan olay, ol, ol, ol. Yana bitta. Bitta crafting table. Bitta cho'p, yo'qolay, ачивка lar ham jo'natadi. Bitta yerga cho'p tushib ketibdi. Chiqamiz, qo'yamiz, kiramiz. Топор, кирка, bo'l. Ol, opa. Bo'l. Opa. Qiynamasdan o'ldiraman, братан, azoblamasdan. Keling. Opa. Qurbaqa. Va, uy. Yomon sakrar ekan. Opa, opa. Darajasini ham olamiz. Sakrangchi, брат. Sakrang, брат. Bo'lmasa o'ldiraman. Sakra. Sakra deyapman. Opa. Yaxshi videoga oldim. Mayli, ketdik, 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 ketdik. Shappa, shappa to'g'rilam o'ldirib, ovqat to'plab. Juda ham ajoyib выживание qilib tashlaymiz. Toshbaqa. Hozir bitta toshbaqa yordam beramiz. Kochichi yochi bisingontra. Umami mi mami min pravali joti. Bitta toshbaqani hayotini saqlab qolamiz. Bitta baliqni hayotini saqlab qolamiz endi. Hop. Yaxshi. Xo'p, mana endi uni ham o'ldirib olaylik. Keyin yer tagiga kirib, tosh posh olib, выживание qilib kuchayamiz. Toshga yetib keldik. Xo'p, mana toshlarni sekin-sekin olib ketsak bo'ladi. Bitta, ikkita, yana pastroqqa tushamiz. 1 2 3. Hop, olamiz. 1 2 3 4. Suv qayerdan keldi? Uf, shu yetmay turadi o'zi. Bitta blok qo'yamiz, yo'q, от души bo'ldi. Xo'p, bu yoq crafting table qo'yamiz. Cho'p qani, cho'p, cho'p mana. Pachoq. Tabu, yasadim, yasadim. Bo'ldi. Bu yoqqa qarab qazib ketamiz sekin. Pastga tushib, sekin sekin tosh yasagan, ну, bo'la. Birinchi ko'mir topish kerak. Suv orqali shunday chiqib ketamiz. Nima bizga crafting table kerak emas. Ya'ni ish stoli o'zbekchasiga. Suzib ketaveramiz, ketaveramiz, ketaveramiz. Xo'p, sekin bu yoqdan chiqib olsak ham bo'ladi. Ну, chiqay. Xo'p, biroz daraxt olamiz. Ну, xo'p, yana olamiz, olamiz. Böyle yeta yana bitta daraxt quritamiz. Hop, hop, hop. Xo'p, to'liq olamiz. Bo'ldi. Xo'p, ana bu yana qurbaqami? Masalan, darrov ko'rib. O'lib ket. G'alati oshqor ekan ursak. O'ldi. Bitta darajasi tushdi, tamom. Xo'p, bu yoqdan ham ketamiz. Cho'chqali qanaqadir. Bitta shera. Sekin to'xtabmi? Sakra olmadim daraxt uchigacha. Ну, nimani qilyapman? U anavi yoqda oddiy берёза. Mera sekin tushib olib, pastga tush, pachag'ali. Endi men suvdan chiqasan. Hozir ana shu yerdan дальний tushsak, o'ttasiga, mana shu yoqqa, ana shu olmos topish ehtimoli bor. Ehtimol kattaroq. Mana suzib ketaveramiz. Xo'p, mana bu yoqda sekin chiqib, mana biyomlarni ko'rib ketaveramiz. Tezlik tez, Tezlik kechishdi. Chiqay, suv, hoppa, suv o'tdi, yaxshi. Xo'p, ketamiz. Agar o'zlar balli yomon eshitilayotgan bo'lsa, kommentariyaga sekin-sekin yozaverasizlar. Xo'p, ovoz past bo'lsa, pastda yozinglar. Qanaqadir ovozlar bo'lsa, taqir, tiqir, tiqirmi, bir narsa ovozlar bo'lsa, yozaverasizlar. Albatta o'qib chiqaman. Agar sizlar hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar yo like bosmagan bo'lsangizlar, sразу obuna bo'lib, sразу likelarni tirsillatib bosib tashlanglar. Hop, sakraymiz. Mana bunday crafting table. Mana buni bu yoqqa olamiz. Ana mol kelyapti, mol. Hop. Like bilan podpiska bosib qo'yinglar. Tezroq, tezroq, tezroq. 2 stak, 3 stak. Ko'plab staklar. Bizga tosh kam ekan, tosh olib chiqish kerak. Xo'p, sekin bu yoqdan toshlarni olaveramiz. Bu video tipa 16 minut bo'lsa yetadi dedim videoning boshida. Pastroq tushmasak, yo'q. Yo'q, bu koni kattaligini bola. We how shit bro damn. Hop. Buyon sekin o'maramiz. Hozir sekin crafting table qani endi? Voy, pachaqal tepada qoldi-yu. Bu yoqroq, Men o'tiravermayman o'zi. Orqaroq, orqaroq. Opa, bo'ldi. Ну, ana shu yerdan bitta crafting table yasaymiz. Bitta crafting table. Mana qo'yamiz, kiramiz. Xo'p, cho'plagan mana. Cho'p dedim. Bo'ldi, cho'p yasagan, endi sekin-sekin bu yoqdan temirlarni uxlatsak bo'ladi. Mana bu tosh, cobblestone. Cobblestone'dan sekin-sekin olamiz. Bolalar shuncha so'rayapman, hali obuna bo'lmadi. Davay. 3 sekund vaqt ana shu toshlarni kavlab bo'lgancha, 3 sekund emas, tipa ko'proq. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Kommentariyada video qanday bo'lyapti, ovozlar normalmi, shuni yozib ketinglar. Xo'p, bularni ham olsak. Ну, unchasi yetib qolar. Obuna bo'ldinglar ham, kommentariya yozib ketinglar. Bu yoqdan nima yasaymiz? Pechka bitta chiqamiz. Qo'yamiz, kiramiz. Xo'p, bu yoqqa qo'y go'shtini qo'ysamkan yo tovuq go'shtimi? Qaysi biri yaxshi? Qaysi birini qo'y? Xo'p, qo'y go'shtini qo'yamiz. Uni bu yoqqa 7 ta anaqa taxtani qo'ysak. Xo'p, nastroykaga kirib ketdi. Xo'p, davom etamiz. Bu yoqda bitta o'zimga night vision berdim. Endi sizlar yaxshi ko'rishlaringiz uchun menga desa farqi yo'q, qilib ko'ra, ekran ko'rib o'tiraverasizlar. Go'shtlar pishibdi, ana endi bularni olamizda, hammasini ol. Bu yoqqa iziga tovuq go'shtini qo'yamiz va sekin bu yoqdan sekin qaraymiz, tushamiz, sekin deyapman. O'zi kam. O, temir ko'rdim. Sekin sanab-sanab bitta-bitta. Yo'q. Ana bu yoqda temir ko'rdim. Qaniydi? Mana yaqinroqda ekan. Endi pechkalarni yonaycham qanday chiqamiz? Pechkani yonaycham, pechkani ichiga qo'yib chiqish kerak. Hop, 1 2 7 8 yetadi shunchasi, 9 ta temir bo'ldi. Xo'p, like bilan obuna esdan chiqmasin. Ha deb so'rayapman endi. Obuna bo'linglar. Xo'p, chiqay bu yerdan. Tushib ketma, tushib ketma. Muhimi tushib ketma. Chiq. Xo'p, sekin bu yoqdan ham bitta blok bekor qo'ydim. Mayli. Topiladi, topiladi. Xo'p, yana bizada blok bormi? Bormi? Ha, bor ekan. 9 ta yer bloki bor ekan. Opa, pechkalarni yonaycham chiqib oldim. Yana tushisham kerak. Ey. Yana bularni olamiz, 9 ta temir qo'yamiz, pishini kutamiz, o'tiramiz. Temirlar pishguncha sizlar fikrlaringizni kommentariya yozib qoldiringlar. Video yaxshi chiqyaptimi? Yaxshi chiqayotgan bo'lsa, ana bu nima bu? Oddiy grass blokmi? Agar video yaxshi chiqayotgan bo'lsa, kommentariya yozib ketinglar. Zo'r chiqyapti yoki yomon chiqyapti. Men shunga qarab qanaqadir yaxshilashga harakat qilaman. Xo'p, men ana bu yoqda ko'mir ko'rdim. Shu ko'mirlarni olib ketishga harakat qilamiz hozir. Xo'sh, sekin chiq. Xo'p, mana bu yerdan. Xo'p, mana bu yoqda ko'rshapalak uchayapti. Ha, bu yoqda ham temir bor ekan. Qanaqadir tekis joylagan. Bunday tekis. Chanklarni biroz ko'taramiz deyman. Ko'rinmayapti. Nasroyga kiramiz. Videoni topamiz. Xo'p, chanklar pastroq deydi menimcha. Xo'p, 8 ta chank. 12 ta chank qilamiz. Portlab ketmasa bo'ldi. Yo'q, qutishlarni ko'ryapsizlarmi? U chanklarni o'z holiga keltiramiz. Xo'p. Tushiramiz. Voy. 8 ta chank qilib o'ynayveramiz. 7 ta ham normali. Agar sizlarda ham menga o'xshab qurilmanglar sal nimaroq bo'lsa, plyus qoldirib ketinglar kommentariyada. Pechkalar qani? Yo'qotib qo'ydim pechkalarni. Sheydi ekan. Men ko'mirlar. Qotib o'ldim. Bilmabman. Sekin chiqamiz bu yoqdan ham. Bu yoqqa ko'rshapalak, men seni o'ldiraman. Xo'p, pechkadagi temirlar 100% pishgan, hammasi emas-ku, 4 tasi pishibdi. Yana sekin Xo'p, yana sekin temir kirka yasaymiz. Temir kirkani bu yoqqa qo'ysak, xo'p, topor bilan crafting table olamizda, buni ham olamizda. Sekin pastga tushamiz, olmos olishga. Agar men almas topsam, videoga like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Kelishdikmi? Tamom. Sekin tushamiz. Sekin deyapman. Xo'p, mana bu yoqda chuqur joy ko'rdim o'zi, ana shu yerdami? Yo'q, bu yerda emas. Qanaqadir anaqa qora bloklargacha o'rganda, mana. Mana. Sekin sekin sanab dedim. 1 2 ta 3 ta. U bu yog'i ham nima ekan-ku? Yana bu yoqdan ham qazib ketamiz. Opa. Bu yog'i ham uncha normal joy emas. Bu yog'i ham bo'lmaydi. Night vision tugayapti. Xo'p, night vision berib oldim yana. Xo'p, pastroqqa tushib almaz olishga harakat qilamiz. U almaz ko'rdimmi? Almaz ko'rdim. Men kechgaman. Oppa, almazlar, men kutgan almazlar. Yo'q, almazlar emas, bir dona almaz. Qaniydi, qara ketaman. Hop, birinchi almaz. Birdan ekan. Mayli. Oltinmi? Oltin. Oltin olamiz. Yana bitta oltinni olamiz. Buni ham olamiz. Lapisni ham olamiz. Lapis lazuli. Hop, bu yoqdan sekin siltaymiz endi. Hop. Tezroq chiq. Hoppa. Almaz bormikan bu yoqlarda? Hozir bu yoqlar ochiq joymi? Ha, oddiy joy ekan. Ketish kerak bu yoqdan. Bu yog'i ham nima qilaman? Bu yog'i ham bo'lmay ekan, bu yoqda ham almaz yo'q. Menimcha bu yoqda almaz ko'rdim. Hozir boramiz shu yoqqa. Bu yoq anaqa joy, bu yoq ham o'ta bilib. Xo'p, sekin chiqamiz bu yoqdan ham. Tepaga, tepaga va lava, lava bizga kerak emas. Tushamiz. Undan ko'ra pastroq tushga, pastroqda almaz chiqadi. Xo'p, yana tushamiz. Va bizni bu yoqda nima kutib turibdi? Oxiri tupuk joy. Ha, darrov kelgan joyim-ku. Yana qaytib ketish kerak shuncha joydan. Pachoq, pachoq, pachoq. Yana qaytib ketamiz. Mana bu video ikki qismli bo'ladi. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Video shu yerda tugaydi. Ikkinchi qism chiqishini xohlasangizlar, 5 ta like yig'inglar. 5 ta like bo'lmasa ham chiqaraveraman. Короче, xayr.